Mana ko'chada mashinada ketyapsiz, ayrim ishxonalarni, ayrim maktablarni oldida haligi nasiya savdo qiladigan odamlar 2 portur, 3 portur bitta texnikani tushirib qo'yadi. Keyin shu korxonada yoki maktabda ishlayotgan ishchilar chiqadida, nasiya ekan, oyiga 1000 so'mdan berib uzib yuboraman ekan deb turib olishadi. Ko'rasizlar, nasiya savdo halol bo'laveradi. Lekin o'sha yerda bir ajoyib narsa, nasiyaga olayotgan odam xuddi bekorga olayotgandaqa olaveradi, olaveradi, olaveradi. Keyin so'rasangiz, shu narsa kerakmi senga desangiz, to'lolmay qolganda aytadi, kerak emas edi ekan. O'tgan safar darsimizni reklama bilan Odam alayhissalom jannatdan chiqib ketganini aytdim-a? Reklamani ishi siz uchun umuman kerak bo'lmagan narsani sizga kerak ekanligiga ishontirish. U siz hayotingiz hayot emas ekanligiga ishontirish reklamani ishi. Otamiz Odam alayhissalomga jannatda hech narsa kerak emas edi. Shayton kelib aytdi: "Robbilar bilasizlarmi, bu daraxtdan nimaga man qildi? Sizlarni ikkalovinglarni farishta bo'lib olishinglarni xohlamadi. Sizlarni abadiy hayot kechirishinglarni xohlamadi. Sizlarga bitmas tuganmas mulk beradigan daraxtni ko'rsataymi?" dedi. Jannatda Odam alayhissalomga farishta bo'lishda nima keragi bor? Umuman kerak emas. Yemaydi, ichmaydi, erkak ayollik yo'q. Ikkinchisi, abadiy hayot. Shunda ham jannatda edi. Shunda ham abadiy hayoti bor edi. Uchinchisi nima edi? Bitmas, tuganmas boylik. Qarangda, umuman kerak bo'lmagan narsalarga ishontirdi shayton. Reklamani ishi mana shu.